tushda mubtalo bo'lmoqni ko'rish. Ibn Sirinning aytishicha, tushida biror dardga mubtalo bo'lganini, chunonchi o'rnidan tura olmayotganini ko'rsa, ishlarda sust va zaif bo'lishiga dalildir. Mag'ribiyning aytishicha, tushida birovni birorta baxtsizlikka mubtalo qilganini ko'rsa, o'sha odamning hayotini buzilishiga va unga zarar yetkazishiga dalildir. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.